Abonachilar Zil 131 1991 yılda ishlab chiqarilgan ekan. Xizmatda o'tib chiqibdilar mana. Mana balonlari. Fura balon diskalari ham. Yo'q, yevro diskalar. Bahosini 15 000 so'ralyapti, gazlashtirilgan. Orqa balonlari zo'r turibdi. Gidrobochok shekilli. Motorga suchcha deb. Silindrda ham iyagidan ko'taradigan kamazga o'xshatib qo'yishdi. Yaxshi, hozir bir vaforcha so'rab netibam olamiz. Mana. Salonni ko'rsatdi, odamlar sal. Mana salonni qaraydi, ajoyib bo'lishibdi. Qaning o'tir. Oh, so'ro. 15 deyapti. Hop, kalonkasi bor. Magnitofoni bor, kalonkalari yonboshda ekan mana. Inonlarni qilib tayyor qilib qo'yishdi salonda ham kamchiligi yo'q xudo xolasa. Endi boshqa narsalarga o'tsak. Hop. Qo'shimcha bunaqa radiatorlar qilingan, tumanga qarshi bunaqa lampochkalari bor. Motor qanday? Motor. Nol ekan. Zil motor 0. Zil motor 0. Kamaz sistema. Ramala yaxshi? Defekt yo'q. Bort uzunligi necha? 430. 430ga 130 mi? 1.5. 1.5 mi? 1.5 baland. Bor flota. Oh. Gaz balon 150 talikdan 2 ta endi. 150 talikdan 2 ta. Savdosi bo'ldimi 15 mingdan? So'rashdimi? Savdosi bo'ldimi? Dapatoloy rosmana qo'lni siltab bering deb. Yo unaqasi bo'lgan yo'q. Mabodo pul oz bo'lsa variantga ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Qancha puli bo'lishi kerak kamida? 10 dan bo'lsa chimasi. 10 atrofida puli bo'lsa kelishaveramiz. Ha? Hujjatda muammo yo'q. Samosval qilingan hammasi. Tushunarli. Telefon raqamingiz nechchi? 305 48 48 87 91likmi 90likmi 90lik ha 90lik aloqa hech qaysi o'rta olmadi telarni ham ko'rsatib o'tib ketay sizlarga razdatkasi bormi razdatka bo'lmaydi bularda faqat orqada o'tadi ha faqat orqada o'tadi faqat yo'q razdatka olib tashlangan razdatka olib tashlanganmi o'zimizga zavodskoyda bu necha edi zil o'shanga so'rayapman razvedkasini tushunarli 38 ta limos qo'yilgan tushunarli o'rtoqlar aloqaga chiqasizlar kelishib olasizlar kamini mana xonasi